Bugünkü tadbirimiz hakikatte bana körgenilerde fakat monolog görünüşü demez. Belki bu da iş beruvchilar, bana ekspert ustozlarımız ve işe kirmoqchi bo'lgan o'sha qaysidir sohani tanlamoqchi bo'lgan studentlar yoshlar ham bor. Bemalol interaktiv ko'rinishda savollaringiz bo'lsa bemalol berishingiz mumkin. Navbatdagi spikerimiz M-Factor loyihasi asoschisi ustozimiz Husan Mamasaidovga bersak bitta qarsakilar bilan. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, aka-ukalar, ustozlar. Yoshlar hammanglarni mana shu dargohda Ramazon oyida ko'rib turganimizdan xursandmiz. Bugun bir yaxshi xayrli ishda men qisqacha yaxshi ishi bir tajriba nuqtai nazardan hayotda ko'p baland pastlarni ko'rasiz, har xil insonlar bilan gaplashasiz. Haligi valna tushadida, guli-guliga tushadi deydi-ku. M-Factor loyihasini boshlanishida ham bilasizmi nima sabab bo'lgan? O'sha avtobusda 40-50 ta o'zbekni farzandi Qozog'istonda yonib ketganda Hasan akam bilan achinganmiz. Qachongacha o'zbekni bolasi 500 dollar, 1000 dollar uchun Rossiyaga mardikorlikka ketadi. Shu yerda aql mehnat bilan shu pulni topsa bo'ladi-ku. Deb bir ta'sir qilganda mana shu bizaga. Keling Hasan aka, o'zimiz ham tijoratda o'sha paytlar endi biznesi baland pastlari ko'p edi. Hasan akam o'sha M-Factor loyihasi boshlanishidan oldin, bir yil oldincha 400 ming dollar pul yo'qotganlar. Bu ham bo'lmasam biznesda 20 yil ichida yurib ham har doim zo'r bo'lmaysiz. Kaltaylari ko'p, sizga bog'liq bo'lmagan joylari bor. Shunda Hasan akam bilan xayolimizdan o'tdiki, shu keling bir syomka qilaylik. Bizdan bitta bo'lsa ham ko'proq qo'yni yirtgan insonlarni chaqirib suhbatlarni olaylik, zapis qilib, telefonga bo'lsa ham zapis qilib, YouTube ga yuklab qo'yaylik. Mayli 50 tami, 100 tami, boringina 500 tami, 1000 tami inson ko'rsa, bu ham bir sadaqa joriya bo'ladi. Alloh rozi bo'lsin deb duo qilsa ham, qiyomatgacha qancha insonga nafi tegsa bir yaxshilikka sababchi bo'ladi. Vaqtimiz, imkonimiz borda bir qilaylik deb bismillah deb boshlagan narsamiz, 500 ta, 1000 ta odam bo'lsa deb o'ylagan narsamiz Allohning barakasi. Hozir oyida 1 million 2 million ta unikal tomoshabin tomosha qilayotgan ekan. Bu YouTube statistikasi 400 mingdan oshiq inson obunachi bo'pti. Bu o'zimizga kerak bo'lgan, o'zimizga qiziq bo'lgan biznesimizga va bolalarimiz mana bu yerda o'tirgan yigit-qizlar tengi 18-19 yoshida hayotda yo'lini topish uchun har xil insonni suhbatini olaylik, gapini olaylik, bolalarimizni butga beraylikmi? IT'ga beraylikmi, boshqaga beraylikmi deydigan ma'nodagi suhbat qilib, o'zimizga juda ko'p yaxshi narsani oldik, shuni ilindik, Allohning barakasi ko'pchiligiga manfaat yetibdi. Xuddi shu narsani men ko'rdim, Botir akam telefon qildi. Men qoyil qolayotganim, inson bir tarafdan yaxshi Botir aka mana shu 6 oy bo'lgan bo'lsa ham, mana shu qilgan narsangizni o'zi Xudo xolisa Alloh duo qilamiz, barakasini bersin. M-Factor'ga o'xshab o'zbekning millionlab farzandini shu mardikorlik narsasidan temasi yopilishiga sababchi bo'lsin. Mana shu kunlarni ham birgalikda eslash nasib qilsin. Yaqinda Koreyaga bordim, yozdi edi, grant bo'ldi. Koreyaga borganimizda bir narsani aytdi. Hozir ham O'zbekistonda xo'p suraymiz, tepada Rossiya bor, bu yoqda Xitoy bor, bu yoqda Afg'on bor, bu yoqda Amerika bor. Baribir bizda ikkita dengizga chiqish uchun ikkita davlat kerak. U bu bahona ko'pda. Xuddi shu narsani Koreyada professor suvmi dodlar hozir esimda yo'q. O'sha yerda aytib berdi, Koreya ham, bu yoqda Xitoy, bu yoqda Yaponiya, bu yoqda O'rus, bu yoqda Severniy Koreya, bu yoq hamma tomonlama nima bo'lganda 50-mi 60-chi yillarda juda qashshoq davlat edi deydi. Hech qanaqa resurs, tabiiy resurs yo'q edi deydi. Faqat bor narsamiz mana shu aholimiz, yoshlarimiz, bir narsamiz bor edi. Bitta qilingan narsa shu ilmga faqat fokus berildi. Hozir o'sha Koreya fenomeni bo'ldi. Bizga dotatsiya oladigan davlatdan dotatsiya beradigan davlatga aylandik. Dunyoni bilmayman 9-talikmi, 20-talik iqtisodiga kiradi. Kerak bo'lsa grantlar ajratish bo'yicha juda katta o'rinda. Shuni ko'rganda mana shu insonlarni ham bilimini o'zbek tilida oddiy qilib yetib berishimiz kerak ekan. Chunki odamlarga oddiy shu tarix qilib, Qozil qora akam rahmatli oddiy sodda qilib aytganlari insonlarning qalbini ochardi. Shu narsani esladim, kecha Botir akam kelganlarida, Husan aka vaqtingiz bo'lsa, boshqa joy qo'yamiz.
Nima kasbiga o'rgatsak, mana hali aytgan gaplariga men sizlarga tasdiqini aytaman. Nimaga o'rgatsak, bolalar chiqishi bilan bozorda ehtiyoji bo'ladi. Ya'ni ish o'rnisini topadi. Aytdim, mana aytishnik o'rgatdi. Yo, bo'ldi, aytishnik qilyapmiz. Hamma ham aytishnik bo'la olmasgan. Xohlasa ham bo'la olmaydi, to'g'ri, puliga qiziqib, biz o'zimiz infaktada qancha ambassadorlik qildik. IT'ga boringlar, IT'ga boringlar, ko'z tegmasin hozir IT'shniklar. SMM'chilar oxirgi 4 yil, 5 yilda bu yaxshi trendga aylandi. Yana nima kasb aytdim bilmadim. Santexnikalarni o'rgating, elektrikalarni o'rgating. Bitib to'chkani qo'yganiga 100 ming, 200 minglab pulimiz olib ketyapti. Bu ham yaxshi. Xo'p, yana nima? Biz biznes ichida yuribsizlar, tijoratchilikka, tadbirkorlikka nima hunarga mehr bersa, bitirishi bilan talab bor, aytdim. Hammas narsa kerak, finansiya ham kerak, HR ham kerak, sotuvchi ham, marketolog ham hammasi kerak. Xo'p, o'tirib yerimmasdan necha soat suhbat qildik. Pul aytgandek kritik aytdim, botir aytdim, oddiy narsa aytdim, bitta temani olaylik, hammasini qo'yaylik. Sotuvchi menimcha hamma insonga kerak. Biznes egalari qo'l ko'taringlar shu yerda. Kim bor biznes egalari? Qo'l ko'taringlar. Ha. Sotuvchilar bora? Hozir yaxshi sotuvchi bo'lsa kimga kerak? Qo'l ko'taringlar. Bitta kerakmi yoki ko'proq kerakmi? Ishda bo'lsa ishda kerak. Bugun sizlar bilan hozir qiladigan suhbatimiz, men ochig'i Botir akamni so'zlarini ko'rganda dildan chiqqanini ko'rdim. Men befarq emasman dedim. Hozir yaxshi trend ketyapti bu. Ha, narsa ham dedi. Men shu narsa o'ka dedim. Men haligi Mauglida aytadi-yu, "Мы с тобой одной крови". O'ka, men shu mavzuga befarq emasmiz. Nima qilish kerak? O'ka, mana joyimiz bor. Sizlarni qo'lingizdan keladi yaxshi insonlarni jamlash. Auditoriyalar bor, yoshlar bor. To'g'ri, bizaga o'sha birinchi navbatda Shayxon to'g'ri bolalari kelganida hadibalik bolalarga baliq emas, qarmoq berishi logikasidan yondashganda shuni o'yladim. Kerak bo'lsa Shayxon to'g'ri bolalarga biz 100% grant berishga tayyormiz. Deganlarda o'tirib, anchamcha nima qilganda kerak yoki bo'lmasam sotuvchi temasini bittasini ko'rlik. Sotuvchi va marketolog lar maktabi degandek marketingni ham kesib tashladim. Chunki marketolog deganda undan ham kattada qirras. Shuning uchun sotuvchilar maktabi degan nimani qildik? Prezentatsiyamni qo'yib yuboringlar akalar. Qo'yilganmi? Ha. Demak, shu g'oya yaraldi. Men bugun javob yo'q. Bugun men o'rtaga savol tashlagani keldim. Shu yerda yiqqanimiz ish zo'r ish bo'lsa ishlardim degan yoshlar qo'l ko'taringlar. Yaxshi ish bo'lsa. Mana, zo'r kishilar dedilar. Yaxshi ish sizlarga nima? Nima anglatadi? Yaxshi oylik beradigan joy, ha? Yana nima? O'sish imkoniyatini beradi, ha? Yana nima? Aytoringlar, aytoringlar. Yaxshi ish nima? Ha? Maza qilib ishga borsanglar-da. Zo'r mutaxassis bo'lish, hayotda o'rningizni topish. Birovni qo'liga qarab qolmasdik, ota-onadan pul so'ramaslik. Ishlagan yilingiz yilma-yil karyera qilib, bemalol rahbar bo'ling, biznes egasi bo'ling. Kim yoshlardan o'zini biznesi bo'lishni xohlaydi? Qo'l ko'taringlar. Zo'r. Hamma xohlaydi. Nimaga prokuror bo'lgilar kelyapti sizlar? Bizani paytda hamma militsiya, prokuror, SMBga kirish xohlardi. Biz yoshligimiz sizlar nima zo'rroq emasmi? Nima biznesmen bo'lmoqchisizlar? Ha? O'sish bor. Bularda ham o'sish zo'r lekin. To'g'rimi, Botir aka? Lekin bizani davrida, men ochig'ini aytaman, militsiya, prokuror SMBga kirish, nalogga kirish zo'r edi-da. Zo'r baraka topinglar, aka. Mana bu zo'r gap. Mayli, men tadbirkor bo'lganligim uchun logikasini, psixologiyasini bilaman. 25 yil bo'ldi. 19-18 yoshlik dadamiz rahmatli yonlarda shogird bo'lib ish boshlaganmiz. Hozir bu yerda auditoriyada yoshlar o'tiribdi. Zo'r ish bo'lsa qaniydi degan. Biznes egalari o'tiribdi. Yaxshi xodim bo'lsa qaniydi degan. Mana men shu xonada o'tirib, mana Botir akam, "Men boraymi?" desam, "Yo'q, aka, o'zim boraman" dedilar. Shu xonaga kelyaptilar. "Yo'q, aytsangiz men boraman, noqilaysiz." "Yo'q, o'zim kelaman" dedilar. O'zlari keldilar, mana Furqat akam bilan keldilar, o'tirib, haligi brainstorm deydi-yu, tashab, bir marta emas, 3 marta ko'rishdikmi? Necha marta ko'rishib, "Aka, men boraman, qachon desangiz" dedilar. Qoyilmandim. Demak, ofisda o'tirib, infaktorda shu g'oya, xuddi infaktor
haligi coworking ground zero da tug'ilgan deymiz u. Alloh nasib qilsa shu g'oya barakali bo'lsa, mana Botir akamning sabablari, infaktorda tug'ilgan g'oya deb eslab yuramiz. O'tirganda mana bizda qaysi hunar va kasb egalariga ehtiyoj bor? Sotuvchiga ham ehtiyoj bor, marketologlarga ham, HR-ga ham, moliyachiga ham, finansist, buxgalter, IT, SMM, ishlab chiqarish hammasiga ehtiyoj bor. Boshqa yana sanasa 1000 ta nimaga bor? Lekin biz maslahatlashib, aka, bismillohsiga shu bitta test tibbiy format sotuvchilar maktabini tekshirib ko'raylik degan g'oyadan nima qildik? Hali gipoteza bo'ladi, gipotezani tekshiraylik. Demak, bugungi tadbirimizning maqsadi javob yo'q. Bugun sizlar bilan yoshlarga nima kerak? Biznes egalariga nima kerak? Mana shu shundoq hali gulini guliga topadigan savolga birga javob topsak, keyin bismilloh deb mana tashkilotchilar, Shahrantor tumani hokimiyati birgalikda bizga qancha spikerlar kerak bo'lsa, biz iltimos qilsak, xudo xolisi yo'q deyishmasa kerak, befarq emaslar. O'shaning uchun nasib qilsa birgalikda shu mavzuni bir rivojlantiraylik deb nima qildik. Demak, uchta tomon bor. Yoshlar yaxshi ish qidiradi. Yaxshi ish nima? Hamma aytishnik bo'la oladimi? Hozir Abduqahhor aka aytdilar, yuzlab bolalardan 20 ta 30 ta zo'rg'a chiqyapti, elanib. Demak, qolgan 80 tasi nima qilish kerak? Bo'ldi. Rossiya ketish kerakmi? Vot eng oxirgi qilish kerak bo'lgan ish Rossiya, undan ko'ra Amerika, Yaponiya, boshqa xohlagan davlatga ketolsanglar ham xafa bo'lmaymiz. Lekin O'zbekistonda pul topsa bo'ladimi o'sha pulni? Hozir mana bu yerda tadbirkor do'stlarni chaqirganmiz. Men ruxsat bersanglar oxiringlar xohlaganingizlar dilingizdan chiqqan so'zni aytsanglar, men spikerlik qilayotgan, hunar o'rgatayotgan, ilm o'rgatayotgan akalarimiz, do'stlarimiz o'tirishibdi. Dilingizdan shunday keldim, ruxsat aka mikrofoningizni bering, men ham bitta aytadigan gapim bor deyishingizni xohlayman. Demak, maqsad nima? Yaxshi ish qidirayotgan yoshlar, yaxshi ish qidirayotgan nimalarni formatini birlashtirish. Bunda o'ylaymiz-da, mana shu yerda biznes egalari, ishxonadagilar o'tirasizlar, kim institut diplomiga qarab xodim oladi? Qo'l ko'taringlar. Qaranglar, biznes egalari birortasi qo'l ko'tardi. Nega? Institut finans instituti, yo narxoz, yo boshqa institut nimasiga qarab olmaysizlar? Kim diplomga qarab lavozim beradi? Bu xodimingizlar bor-ku, diplomi bor, diplomi yo'g'i bor. Kim diplomiga qarab zo'r lavozim beradi biznes egalari? Kim diplomiga qarab oyligini ko'proq beradi? Ko'ryapsizlar? Bu degani diplom kerak emas degani emas. Diplom zo'r. Men o'zim ham bolamni Westminsterda qizimni o'qitdim, o'g'lim Angliyada o'qib keldi 4 yil. Diplom oldi, men o'g'limga ham aytaman, "Men 4 yil Greenwich universitetida o'qiding. Nima o'qiganingni ham bilmayman, diploming borligini, lekin infaktorda o'g'lim 1 yil 2 yil yurgan. Mana shu keladigan insonlarning havosini olgin, kam bo'lmaysan" deyman. Infaktorda shogird bo'lib kelgan bolalar qo'lma qo'l bo'lib 1000 dollar, 1500 dollar joy chiqib qolibdi-da. Bo'lmasam 1 yil ishlagan bolalar. Sen shu yerda muxtaro olgansan. Sen shu yerda havosini olgansan, ustoz duo qiling, nima qiling. Bizning loyihamiz unaqa katta pul topmaydi-ki, shu bolalarga men 1000, 1500 bersam. Lekin ba'zida shogird ko'payib ketadi. Har safar qatga institutga borsak, orqamizdan 4 ta 5 ta yigit-qizlar keladi-yu, mana shogird qilib oling. Ba'zida o'ylab qolaman, men yoshlar ittifoqi emasman, deb u shogird tayyorlaydigan, u charchadi, endi arendamiz bor, oylik bor. Shu bolalar bepulga kelib ishlaydi, 3 oylab, 4 oylab bepulga shogird bo'lay deydi. Biladi havosi zo'rligini. Lekin ja bo'lmasa 1 millionmi, 2 millionmi bo'lsa ham stipendiya beringlar deyman. Oylik deb aytmayman 2 millionga shu bo'lgan pul. Shu bolalar ham ish o'rgansin, ham hunarni o'rgansin, ham stipendiya olsin degan narsani qilamiz. Lekin biz ham charchar ekanmiz, ha deb o'rgatib. Hasan akam hali 50 ta bo'lib ketadi, men chop uraman hali. Oxiriga yetgandek men chop uraman. Bo'ladiganini qoldiringlar, bo'lmaydiganini chopinglar. Bo'ladiganini qoldiringlar, biz bog'cha emasmiz tayyorlaydigan. Kecha Botir akam shu mavzuni aytganda Botir aka bizga hali Qojiboy Tojiboyev aytgandek, "Nevigidna bu sotuvchilarning nimasini maktabini qilish ko'tarmaydi. Bizani arendamiz bor. Bizani yurishimiz qimmat, turishimiz qimmat." Mana hozir ham bitta spiker nima bizga o'tiribdi, shu 4-5 soatlik treningga 1.5 ming dollar gonorar beryapmiz. 4 soat tiyilib trening qilayotganiga u faqat biznes egalari ko'taradi, bitta kelganda 100 dollar pul to'lab eshitadi. Spiker pulini beramiz, arendamiz bor, kofe break qilamiz, bor. Sotuvchilar maktabda ko'tarmaydi. U hamda o'tirgan spikerlar ham "Okay, mayli, hurmatingiz bir marta kelib beraman" deydi, ikki marta kelib beraman deydi, lekin kelmaydi, baribir pul gapiradi deydigan narsani aytganda bo'ldi, biz byudjet ajratsak, biz dotatsiya qilsak, biz finansir qilsak, keling, aka, bir yaxshilikka sababchi bo'laylik dedilar. Bo'ldi, logikasini o'ylaymiz, matematikasini bismillohsiga qilamiz. Bugun hozir mana shu mavzuni o'rtaga tashlaymiz deb keldik. Demak,
Hozir shu yerda shu zalda 3 ta tomon. Siz qaysi tomon deb hisoblasangiz o'zingizni aniqlab o'ring. Kimdir aytadiki, "Ya men okay, men tajribam, men ish beruvchi sifatida ham menga qiziq. Ey Husan aka chaqirsangiz bemalol o'zim dars berishga ham tayyorman. Yo, gostyoy speaker sifatida, yo, professional dars berishga ham tayyorman desangiz ham bemalol aytaveringlar, biz ochiqmiz. Maqsad nima? Universitetda nimaga ketdim? Universitetda muammosi bilasizmi nimada? O'qitadida bozordan so'ramaydi, "Aka, sizlarga nima kerak? Kimni tayyorlab beraylik? Qaysi hunarni bersak, bizani bitiruvchilarimizga yaxshi pul berasiz" degan savolni bermaydi. Bizga kelinglar, bugun niyat shuki, so'raylik, bugun biznes egalari o'tiribdi, men mikrofonni beray, xohlaganingizga so'zim tugaganda, hozir 5-10 ta savolni o'rtaga tashlayman-da, o'tdi, mana shu savolingizga men fikr bildiraman. Bolalar eshitsin. Haligi kinoda bo'lardi-yu, "Tetudan ihadi, tesuda hadi. Sneg upadiyot, galaba boshqa bir narsa bo'ladi" deydi-yu. Ya'ni IT-ga bora olmagan bolalarga, sotuvchiga borgin. Nagadir sovet paytidan sotuvchilik xuddi spekulyant bir narsa bo'lgan edi bizning davrda. Men esimda Uchtepada endi ofis marketni boshlagan yillarimiz 99-yil prokuraturaga chaqirganda shu zam prokurorga bilmayman blanka bir narsani olib borsam, xuddi spekulyantdek munosabat qilganda hayron qilganman. Yosh bo'laman, men tushunmayman. Xuddi bir spekulyant bir mashinnik odamdek munosabat qilganda. Nima bunaqa munosabat qilsa, ketsam, endi tadbirkor hammasi shunaqa deydi degan oldi. Miyada sayyus paytidan shunaqa fikr bo'lgan. Hozir xudoga shukr davlat siyosati darajasida ko'tarildi. Tadbirkorlikni baraka topsin. Hamma mana shu hozir ko'p yaxshi o'zgarishlar bo'yapti. Bir xilda endi nima qiladi-yu, men hozir ko'rdinglarm yo'qmi? Biznesda 25 yil yurgan odam sifatida bitta tomonda aytaman. SMBsiga ham kirib chiqqan biz, pul ham yo'qotgan biz. Hozir konstitutsiyada ozgina o'zgarishlarni erinmasdan ko'rdim. Juda yaxshi narsalar bor. Xillaga endi befarq emasman, men insasini qotiradi, lekin hamma yaxshi joyini olish kerak. Ko'z tegmasin, Alloh mana shuni bardavom qilsin. Shuning uchun aytayotganim, biz hozir bilan shu formatni qilaylikki, shu insonlar, "Ukalar, mana shu narsalarni o'rganinglar, chiqishinglarda mayli katta pul gapirmayman, 1000, 2000, 3000, 4000, videoli nech pul topishini ham aytinglar. Ufqoda nech pul topish uchun nimani o'rgatinglik birgalikda. Mana hali zo'r gap bo'ldi, birgalikda nimani o'rgatinglik ukalarimizga, farzandlarimizga, yoshlarga." Ey Botir aka ham aytgan gap zo'r bo'ldiki, "Suniki faqat boyi bolasi o'qimasin-da. Luboy mana shu mahalladagi kambag'al bormi, temir daftarga tushgani bormi, xohlaydi puli yo'q. Bizga dotatsiya qilaylik, bizga 100% kerib so'lab beraylik" dedi. "Men 100% to'lamaysiz" degan shartni ham qo'ydik. Chunki pul to'lamagan odam qadriga yetmaydi, aka. Mayli Shayxontohur propiskasi bo'lsa 25% to'lang. Mayli temir daftaringiz bo'lsa yana 25% to'lang. Mayli yetimmi, chin yetimmi yo yana qanaqadir kriteriyalik uchsa uzoq bilan yana 25% qo'shing, lekin cho'nchigidan 25% bo'lsa ham pul to'lab o'qsin. Pul to'lamagan odam qadrlamaydi. Xohlagan payt ketib yoradi" degan gapni aytdim. Bilmadim, ishontira oldimmi yo'qmi? Men bu yerda chiqqan do'stlarimiz ham fikrimga qo'shilsanglar qo'shilasizlar, qo'shilmasanglar uni ham aytasizlar. Logika bugun sizlarga, biznes egalariga, hatto mana o'zimga hozir 5 ta 10 ta sotuvchi bo'lsa ham kerak. Lekin o'qitib, ishxonamda 3 oy ishlatib, yana ketvorsa alam qilar ekan. Undan ko'ra puliga o'qib kelsin. Husan aka o'qiyotgan paytda men bir qismini grant beray, zo'rini menga bering deydigan hammamizda manfaat bor. Zo'ri bormi Husan aka? Mayli, Shayxontohur bilan to'layotgan bo'lsa, Shayxontohur bo'lmaganlarga bizga grant beraylik. Predoplata zo'rini menga ajratib bering deydigan logikani o'rtaga tashlaylik, fikrlarni bildirsanglar xursand bo'lamiz. Demak, hali yetdik. Kimga yaxshi sotuvchi kerak? Qo'l ko'taringlar yana albatta. Xo'p. Biznes egalari uchun yaxshi xodim o'zi qanday bilim va ko'nikmalarga ega bo'lish kerak degan savolni o'ylaysizlar, aytasizlar. Korxonalarga shu kecha kunduzda, nechta yangi sotuvchiga ehtiyoj bor? Shu kecha kunduzda. 3 ta. 8 ta. Kimda 10 tagacha ehtiyoj bor? Qo'l ko'taringlar. Kimda 5 tagacha ehtiyoj bor? Kimga 10 tadan ko'p ehtiyoj bor? Sotuvchigami? Nima qilasizlar buncha sotuvchini yeysizlarmi? Sotuvchi biznesi qonida, ya'ni pul keltiradi. Men bitta keys aytib beraman. Shogird bo'lib o'sgan shogirdlarimiz bugungi kunda upravlayish partnyor bo'lganda ko'p bizani bizneslarda. Ikkita xodim, bittasi qiz edi, bittasi nima? Bittasi buxgalterga assistent bo'lib keldi, bittasi ofis market paytligida Orizorda guruchchi bo'lib keluvdi. Ikkalasi bir xil keladi, masalan, shu kecha kunduz 2 million so'm berasiz, keyin yaxshi bo'lsa 3 million berasiz, keyin yaxshi bo'lsa bu buxgalteriyada assistentlikdan keyin mutaxassis bo'ldi, keyin zamglavi buxgalter bo'ldi, keyin bu glavni buxgalter bo'ldi. Bunisi grushchik bo'lib keldi, pomoshnik zavskalat bo'ldi, keyin zavskalat bo'ldi. Masalan, o'sha payt ikkalasiniki aytaylik, bugungi pul bilan bir 5 million so'm ikkalasi olib turgan paytda o'sha ikkinchisi zavskalat bo'layotgan bola, mani sinfdoshim edi.
Orta odada 3-4 bolam bor. 5 million yetmayapti. Nima qilsam yaxshi? Maslahat ber dedi. Menga oyligimni ko'paytirib ber deb shantaj qilgan yo'q. Maslahat ber, nima qiling? Aytdim, o'rtog'im bo'lsang ham, zaskilat bo'lsang, yana 1 million qo'shib berarman dedim, ya'ni bu biznesimda. Qo'rqmasang, sotuvga o't, kam bo'lmaysan desam, nech pul dedi. Fod fiksa kam dedim. Nari borsa bolalar qatori 2 million, 3 million beraman dedim. Lekin yaxshi sotasa, muomalang yaxshi, ishonaman, sen bemalol 5 emas, 10 emas, undan ham ko'p topasan desam, qo'rqdi. Bo'ldi, mana shu raznitsani dedim, bolalar bilmasin dedim, hamma qatori fiksayini beraman, 2 million, 3 million dedim. Raznitsasini cho'nchigimdan 2 oy beraman senga dedim, qo'rqmasligi uchun, ya'ni sal o'zingni duxing bo'lishi uchun. Berdim, u bola keyin ana buxgalter 5 million, 7 million, 8 million, 10 millionga chiqqan bo'lsa, bu bugungi merka bilan 5, 6, 8, 10, 15, 20, masalan 2000, 3000 dollarlik daxodlarga chiqdi. Bugungi kunda O'zbekistonni 60% qog'ozini shu bola sotyapti-da masalan. Ya'ni sotuvda har doim baraka bor. Men любой biznesmen bo'lmoqchi bo'lgan yoshlar bo'lsanglar, eng o'g'limga ham, qizimga ham beradigan maslahatim adil prodajga boringlar deyman. Adil prodaj biznesi har doim pulsini biladi. Klient nimani xohlayapti? Klient bilan qanaqa muomala qilish? Bo'ldi, men boraman, kim o'rgatadi? Kim maktab beradi? Men nolman desanglar hech kim olmaydi hozir. Je bo'lmasa nolga chiqarib bering yoki deydigan narsani hozir men xayolimdagi narsalarni tashlagan bo'ldim. Nima kerak? Birgalikda bilmayman, keyin spikerlarmi, do'stlar o'tirib bir mazga o'yishtirib qilsak, shuni g'oyasini topsak-da, chunki IELTS'ni, masalan, inglizchani zo'r bilishini oldin zo'r bilamandirdi. Bor bitta IELTS topshirsa, 5 olsa zo'r bilmaskansandir deymiz-da. 4 olsa undan ham bilmaskansan. Hozir 5, 6, 7, 8 yoki finansiyalarda masalan, ACCA degan kurs bor. F1, F2, F3, F4. Hamma ma'muriy bitirganman desa, bo'ldi. Men F9 tasini bitirgan bo'lsang, sen ish beruvchi emas. İş beruvchi san emas, sen ish beruvchi talisan. Siz nech pul berasiz? 2000 dollar, siz nech beruvchi? 3000, siz 5000. Bo'ldi, men 5 minglikka boraman deysan deb umid ekanmi gaplari menga ta'sir qilgan. Men xohlayotgan narsa bugun sizlardan do'stlar akalar, sotuvchi hammamizga kerakmi? Bolalarimiz hammasi zo'r pul topishini xohlaymizmi? Shu mavzuga qanaqadir birgalikda bir fikr topsak, bugun bismillahsi boshlanishi nuqta qo'ymaymiz. Keyin uski kurgulada shu javob topsak. Demek bugun ham hammamizga sotuvchi kerak, yil oxirigacha ham sotuvchi kerak, keyingi yil ham kerak. Bo'ldi degan mana IT bo'ldi deydi deysizlar-ku. Menimcha sotuvchi bo'ldi demasa kerak hech kim. Nima biznes qilsangiz ham sotuvchi hech qachon tugamasa kerak. Yana bitta savol. Qaysi segmentda yurtasiz ishlaysizlar biznes egalari? Kim B2C'de ishlaydi? Qo'l ko'taringlar. B2C'de, B2C proyektlari var. B2C nimaligini bilasizlar? Kim biladi B2C nimaligini? Kim bilmaydi B2C nimaligini? Yoshlar qo'l ko'taringlar. Mana shuni bilimini ham bilishingiz kerak-da. Masalan, Karzinkaga kirib narsa olsangiz, siz o'zingizga olsangiz, siz B2C klientsiz. Ishxonangizga borib narsa olsangiz, siz B2B klientsiz. Ya'ni business to business, business to customer. Yoki davlatga bir narsa sotaman desangiz, masalan B2G deydi, business to government. Ishonasizlarmi? Davlatga yoki katta bizneslarga sotadigan mahsulotda menimcha bir xil biznesmenlarimiz uncha pul topmaydi. Men Lazakamni taklif qilgandim, kela olmadilar. Oyiga 150 ming, 200 ming dollar sotuvchi bo'lganlar uchun oladilar. Yana ulug' sulovga qo'yadilar. Yana u korxona bularni qoshqog'iga qaraydi. Har safar ketaman desa 10 ming dollar, 20 ming dollar oyliklarini oshirib beraveradi. Nimaga? Chunki B2G ga sotishni biladilar. Psixologiyasini biladilar. O'shaning uchun men buni aytayotganligim, hozir savollarni o'rtaga tashlayapman. Demak, ko'tardik-a, kimga yaxshi ish kerak dedik, hammalarga kerak. Yaxshi ish qanaqa bo'lish kerakligini ham bilasizlar. Yaxshi ish zo'r oyligimi? Mana men bu Asilbeksizmi? Shogird mana. 2 million, 3 million, 4 million oladi. Uzoq bilan. Yo 4 million ham olmasa kerak hali. Naryoda pirajkixona bor, 5 millionga borasizmi? Nega bormaysiz? Faqat oylik emas ekan-da yaxshi ish. Ko'rasizlarmi? Infaktorda 2 millionga kamera ko'tarib, mazza qilib yuradi. Pirajkixona 5 million beraman desa, kuniga 150 mingdan beraman. Kuyovga desa, bormaydi. Lekin mazza qilib infaktor hisobidan Bali, Malayziya, Sri Lanka mazza qilib yuribdi. Nimaga? Video olishni bilganligi uchun, montaj qilishni bilganligi uchun. Ketdi ukam deyman. Yana bittasi yuribdi. Sri Lanka, Maldiv, Seychellarga borib yurgan. Ana orqada yuribdi. 16, 17 yosh, 18 yosh bolalar. Qo'lida hunari borligi uchun mazza qilib yuribdi. Tushundinglar? Demak, sizlarga faqat pul emas ekan. Yaxshi ko'rgan ishinglar, borgan joylarda sizlar o'rgana olishingizga muhit bo'lish kerak. Sharoit zo'r bo'lishi kerak, o'sishingizga ko'zingiz yetish kerak. Juda bo'lmasa,
bir yıl iki yıl işlesem bozorda man talaş bulup ketemem pirajga dedi işle gerek. Yine bitti keysi etemem oğlum Angliyada doğru yıl okuyken de aittim ki oğlum iki ay pul veremem kermanlı pulu. Keyi pul vermeyeyim ben dedim. Keyi bana vizeyim var 20 saat işlege pulini top keyi. Ben kontraktin tuğla veremem bol. İki ay hayal edip var hemen şu Apple'ge, Google'ge, YouTube'ge bir katta katta IT kampanyalı işe kiremen de öyle. Değil de var gene de. İki ay yürüdü. Unga anketa topshirgan, bunga anketa hech qaytib o'tmagan. Endi men aytganman, o'g'il bola endi 18 ga kirgan. Bir kuni aytdi, adatda bir joyga ishga kirdim. Ana rezyumelarim hali javob kelmadi. Ha nima ekan? Ha shu institutimiz yonida bitta restoran bor ekan, o'sha yerga ishga kirdim dedi. Yaxshi bo'pti, gap yo'q. Bitta savolim bor o'g'lim. Spirtnoy sotar ekanmi ichida desam? Endi ada bo'tdi, bordi dedi. Ertaga chiqib keta qol bolam. Kecha ishlagan pulingni ham olmagan shu yerdan. Birinchi ishingda o'sha halol haromiga ham e'tibor qilgin bolam. Baraka bo'ladi. Bir kun kelib shu gapimni o'g'lingga, ukalaringga aytasan. Ey, ada o'zi zo'rg'a bo'lib topib. Ey, men shu yana bir oy seni o'sha 1000 dollar pulingni beraman bolam dedim. Xudozi Toshkentga kelsak, kvartira puli bor-ku. Kvartirasi yo'l kirasi, masalan, kvartirasi o'zi 600-700 dollar yo'l kira, bet, ovqati, ya'ni 200-300 dollar. Men yana bir oy pulingni beraman. Yana 2 hafta o'tdi. Adadda yana bitta joyga, zo'r joyga ishga kirdim dedi. Ha nima kirding desam? O'zbekiston elchixonasiga meni ishga olishdi, konsulga pomoshchi qilib. Zo'r bo'pti dedim. Faqat bitta kamchilik bor edi. Men desam, oylik to'lashmasgan. Ey, bo'ldi gap yo'q, boraverdim. Ha, u xarajatini ham mendan dedim. 1,5 yil elchixonada bir sim pulim olmasdan ishladi. Stajyor bo'lib. 1,5. Men aytdim, o'g'lim, bu pul to'lab kira olmaysan unaqa joylarga dedim. Vazirlik keladi, kutib oladi yonimizda shogird bo'l, bolalar xizmat qilgandek pasollarning yonida. Narigi pasolchilar bilan ishlar ekan, hammaligi nima pasollar, konsullar qatga borsa, yonida xizmatda yurar ekan. Aytdim, bu maktab dedim. Institutda nimani o'rganyapsan bilmayman, lekin bu zo'r bo'ladi dedim. Xuddi shunaqa yoshlarga har doim aytaman, yaxshi ko'rgan ishingiz bo'lsa bepulga ham boringlar. Hali Dildora Niyozovimiz bor, kasbimdan mahkam tut deydi-yu. O'sha mahkam tutadigan joylarni topish kerak. Bu loyihada ham shuni xohlayapman. Zo'r spikerlarni chaqiraylikda, zo'r bo'lsa, "Ey, aka, men sizning ishxonangizga kirmoqchiman" deydigan niyat o'tsin. Bizda Malayziyada shunaqa bo'lar, 94-98-yil Malayziyani biznes boshqaruv fakultetida o'qirdik. 3 yil hamma fanni o'tishdi. Finance, accounting, bir narsa, management, ekonomika, marketing, hamma fanlarni ingliz tilida o'qirdik. Lekin har oyda yo bir marta yoki ikki marta guest speaker degan nima format bo'lardi. U paytda endi Procter & Gamble ochilgan payt, Uzmacom, Uzbek Invest, Coca-Cola ochilgan payt, ular kelib bizga trening qurardi. "Vau, men shu kompaniyaga stajyor bo'lib kirsam" deydigan havos uyg'onardi. Men buni hozir aytayotganim, mana bu speaker do'stlarimiz, biznes egalari o'tiribdi. Bularni motivlari qattalgan edim. "Ey, Husan aka, guest speaker bo'lsa men chiqaman. Bolalar, mana buni qilinglar, buni qilinglar, buni qilinglar" desa, orqasidan zo'rlarini olib ketardi o'shalar nimalar. Eng haligi zo'r o'qiydigan bolalarimizni stajyor qilib, ya'ni 100 dollar, 200 dollar sizlarga stipendiya beramiz derdi, borardi. Demak, logikani shunaqa bo'lish kerak degan niyatimiz bor. Sotuvchilar bugungi kunda o'rtacha qancha oylik oladi? Kim biladi? Sotuvchilar oyligi qancha? Yo'q. Ha? 4-5 million. 200-300 dollar. 5 milyondan 25 milyon. İshonasizlarmi 25 milyongacha topishini? Yoshlar kim ishonadi? Kim ishonmaydi? Qo'l ko'taringlar 25 million sotuvchi topadi. Kim ishonmaydi? Mana Men hozir so'zchi, men o'zimizdan keyin hozir do'stlarimizga beramiz. Sotuvchilari necha pul topayotganini agar sir bo'lmasa aytasizlar. Adel prodajilar degan. Maylimi? Chiqqaninglarda. Men o'zimizda ishlaydigan sotuvchi xodimlarimiz, mana adel prodajdagi odam bizga eng muhim odam. Shu ketib qolmasin, hali so'zga chiqdi yo oxir shogirdimiz. Studentligida kelgan. Birinchidan borib so'zga chiqqanimizda orqamdan 5 tasi kelgan. 5 tadan har doim elanadi-da. 3 oygacha hech qaysi xodimga ishonmayman. Eng 1000-2000 dollar oladiganiga ham, shogird bo'lib keladiganiga. 3 oy bitta elakdan o'tish kerak, 6 oy bitta elakdan. Keyin yaxshilik o'rganiga 4-chi kursida o'tgan yil mana senga ukam Nexia podarka deb berdimki, 3 yil ishlasang mana shu Nexia seniki. Bir sim pul to'lamaysan. Variant yo'q, kredit yo'q, mana shu Nexia seniki. Nimaga? Chunki sotuvni, muomalani zo'r bilganligi uchun. Yana bitta qizlardan xodimimiz bor. Bugun hozir u yoqda tadbirimiz bo'yapti, unga mas'ullar, ular infaktorni loyiha rahbari bo'ldi. Student, hali Westminster student. Student qiz 20 million topdi. Nimaga? Sotuvni, muomalani zo'r bilganligi uchun, kadrlarni 4-5 ta odamni boshqara olganligi uchun.
Bu mana ikkita keys aytdim. Qiz bolalarni ham, o'g'il bolalarni ham. Yana do'stlarimiz ham o'zlarining keyslarini aytishadi. Logika qanaqa? Xudo xolasa men qanaqa format bo'lsin? O'tirib fikrlaganimizda, demak, mana andazasini Umid aka yana podkastga qilasiz. Sizlar moliyada tajribangiz, IELTS'da tajribangiz katta. Qanaqa bo'lgani yaxshi? 3 oylik kurs bo'lish kerakmi, 6 oylikmi, 1 yillikmi degan savol qo'yildi deb Botir aka. Aytdim 1 yil tadbirkorga sabri yetmasa kerak 1 yil o'qib nima qilishga. Xodimni ham sabri yetmasa kerak 1 yildan keyin nima qilishga. Aytdim skarey shu dedim, ya'ni modul variant bo'lish kerak dedim. Bitta modul uzoq bilan 12 hafta bo'lsin 3 oylik. O'shanda ham bilmayman mutaxassis topishiga, byudjetiga, bahoga borib taqaladi. Haftasida 3 tadan tadbir bo'lsa, mana sariq yashil qo'ydim. Kamida ikkitasi kunda kelib, mana Islombekka o'xshagan, yana Alisher akamga o'xshagan professional nimalarga biz lektorlarga pulini to'laylik, xizmatiga aka eng zo'rlarini olib kelaylik, gonorari bo'ladi, boshqasini to'laylikda. Haftasiga ikkitadan, bilmayman, uning temalari ko'p. Sotuvchining psixologiyasi, qadriyati, instrumentlari bor, spin prodaj nima, palonchi nima, Maslov nimasi nima, psixologiya uchun juda ko'p, bilmayman, 12 haftada ikkitadan qo'yganimizda ham qancha bo'ladi? 24 ta dars bo'ladi. U ko'p emas aslida. I yashilidim har hafta bittadan zo'r spikerlarni aka, vaqtingiz bo'lsa Zafar aka iltimos, Lazza aka iltimos, yoki mana shu Alisher aka, palonchi aka, Davron aka vaqtingiz bo'lsa mana shu yerda loyihaga siz ham hissangiz qo'shilsa, shundoq keladi kerak shu inson. Chunki bularning ham manfaati bor. Bular kelishini dars o'tib, so'ng aka faqat bitta aybim bor, zo'rini olib ketaman o'zim bilan. Joningiz sog' bo'lsin. O'zingizni sota olsangiz hamma bir-birini bir-biriga sotish kerak-da. Hatto o'zingizlarni bu odamlarga sotishingiz kerak, bular butga sotish kerak. Eng zo'rlar, "Ey, men Murod akamga boraman, yo men Xayrul akamga boraman, yo men Davron akamga boraman, yo men Hasan Husayn akamni o'zida qolaman" deydigan raqobatda logikasi bo'lsin degan mana bu yerdagi miyadagi fikrlarni tashlayapman. Praktika va stajyorlik masalasini ko'tardilar. Husayn aka o'qiyotganda paralelni o'qib, paralelni praktika qilinadimi yo qanaqa bo'ladi? Videoli paralelni praktika bo'lishi kerak. O'qiyotganda kim suda bo'lsin praktikaga stajyorlikka do'sti beradi? Qo'l ko'taringlar tadbirkorlar. Menga kelsin, shu yerda ham o'qiyotganing, ham bu yerda amalda ko'rgin. Praktikadan stajyorlikdan problema yo'q. Stipendiya ham berasizlarmi o'qiyotganda? Necha pul berasizlar? 1.5 million, 2 million uch kontraktingiz bir qismini to'lashga tayyor. Shunaqami? Tush matematikasini, logikasini umuman problema ko'rmayapman-da. Grant masalasi. Botir aka bitta masalani ko'tardilar, men hal etdim. O'sha 100% Botir aka 100% mumkin emas. 25 rayon propiskangiz bo'lsa, 25 temir daftar bo'lsa, 25 nara borsa o'sha qiynalgan oilami, yetimmi, chin yetimmi endi o'zingizga havola. 75 dan ko'pini to'lamaylik, 25 o'zi to'lasiz. Buni faqat Shayxon to'g'riga beraman dedi. Shayxon to'g'ri bo'lmasa berardim grant deganlar bormi? Qo'l ko'taringlar. O'zingizga zo'rini nima qilish uchun? Bo'l. Zo'ri bo'lsa men beraman, Shayxon to'g'ri bo'lmasa bizga. To'y problema o'shaning uchun